hidi вообще zo'r, fresh, so'shni chiqqan. Aziz do'stlar, bir narsani aytaman, biz eski metodda hanuzgacha silos bosamiz. Bu eski metodda ko'proq tuz qo'shiladi. Hozir yangi metod chiqib ketgan, ya'ni ham buni hidini tuzlantirgan holatda qiladi va sutdagi kraxmallarni pasaytirish maqsadida Nemetskiy Germaniyadan keladi, Bonsilaj. Bu Jaguarga qo'yiladi. Bitta mana shu flakoni 50 tonnagacha bemalol yetar ekan. Hozirgi jarayonni ko'rsatinglar operator. Hozir imенно mana shu narsadan foydalanyapti. Imенно mana shu yashil qismi mana shundan foydalanib bosilyapti. Paqrush videoni oxirigacha ko'ringlar. Dronda ham syomka qilganmiz, dalada ham syomka qilganmiz, bosishni ham syomka qilganmiz. Aziz do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Silosni даже hibslantirib ham beradi. Shek gapirayotganimga ahamiyat bermaysizlar. Zubi na remonti. Qisqa shunaqa gaplar. Nomer qoldiraman, aloqaga chiqasizlar. Sizlarga bu narsani aniq qilib beradi ham. Masalan, ratsionini tuzib, dozalargacha aytib beradi. Endi men bir narsani aytaman, o'zgaryapti. Kelajak sekin-sekin boyagi O'zbekistondagi talab, silosga bo'lgan talab oshib boryapti. O'shaning uchun sifatli bosish kerak deb bilaman. Shu Bonsilaj, даже o'zbekcha polni mana. O'zbekcha polni nimaga ishlatish kerakligiga tarkibi ham yozilgan. Shunaqa do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Sog' bo'linglar.